Assalomu alaykum. Mana, zakazlar yana keldi, inshaalloh. Bularni ajratib qo'ydik. Tarqatamiz. Hozir bu yerda ikkita klientimiz zakazi bor. Двойка lar, костюм lar, тройка lar, oyoq kiyimlar, asosan reklama qilgan oyoq kiyimlarimiz, лосина lar, рубашка, футболка, женский shim, jemper. Xo'p, hatto kurtkalarimiz ham keldi mana. Ko'rishingiz mumkin. Тигровый yoshlar uchun. Mana, kattalarniki doim o'zi olib yurishgan, populyar bo'layotgan narsa bu. Bu ham yoshlarimiz uchun kurtka. Mana, atirlar ham kelgan. Valentino, ko'rishingiz mumkin. Bular set bo'ladi, atiri bo'ladi, kichkina sumkalar olib yurish uchun, keyin dezodorant bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bag'da ham Creed bor ikkita. Xo'p, keyin bitta Kirka bor, keyin bitta Dior bor. Mana ham kurtka, bu ham kurtka. Mana bitta yangilik, Abzahidagi inshaalloh bitta ukamiz, yangi klientimizlar. Shular bilan ishlaymiz inshaalloh. Mana, Karajan ro'mollari. Har xil ranglari bor. Xudo xohlasa, olib keldi. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu ukamiz оптом sotadilar. Mana shu bittasida 10 dona ro'mol bor. Bu yerda hozir 2 dona ro'mol bor, chunki 2 xil ro'mol oldilar hozir. Оптом chi ukamiz, har xil расцветка lari bor. Tovarlar faqat оптом ga, dona yo'q. Dona ishlamaymiz, xabaringlar bo'lsin. Hammasi оптом faqat. Hatto mana kollegalarimiz ham kelgan. Vitamin, buni bilishadi, o'zi olib yurganlar hammalari. Kollagen tushunishadi mana. Ko'rishingiz mumkin, ozdiradi, semirtiradi, vitamin har xil yuz uchun, boshqa uchun. Yana bitta klientimiz носки zakazlari, pijama носки lari. Yana bitta klientimiz двойка lari, xalatlari, yana bitta klientimiz koynalari. Постель zakaz bergan klientlarimiz постель lari. Bag'da ajratilmagan xallar, bag'da oyoq kiyimlar ajratilmaganlari, mana shunaqa inshaalloh. Ertaga ertalabdan zakazlarni chiqarib yuboramiz. Xudo xohlasa, hammaga barakasini bersin deb qolaman. Gazni bosib yuborasizlar.